Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Bugun biz siz bilan fizika fanidan test topshiriqlari bo'yicha masofaviy konsultatsiya mashg'ulotlarini davom ettiramiz. O'tgan mashg'ulotlarimizda biz siz bilan test topshirig'ining birinchi variantini ko'rib chiqdik, ularning yechishlarini hamda to'g'ri javob variantlarini belgilab oldik. Demak, ushbu ko'rib turgan kitob test kitobi nusxasi bo'lib, unda har bir fandan 30 tadan test topshiriqlari berilgan. Bu yil siz oliy o'quv yurtlariga kirish uchun 2 ta fandan test topshirasiz. Demak, bu fanlarimiz fizika va matematika fanlaridir. Ushbu test topshirig'i kitobini qo'lingizga olganingizdan so'ng, albatta undagi test savollari sonining 30 taligiga hamda ular sifatli nashr ettirilganligiga ishonch hosil qilganingizdan so'ng, test topshiriqlari kitobining muqovasining ustiga o'zingizning ismingiz, familiyangiz hamda otangizning ismini yozib, imzo qo'yishni unutmang. Sizlarga omad va muvaffaqiyatlar tilaymiz. Xo'sh, tayyormizmi? Demak, boshladik. Birinchi test topshirig'i. A idishga suvda cho'kmaydigan 3 kilogramm massali jism solinsa, B taroziga qancha massali suv oqib tushadi? Demak, ko'rib turganimizdek, ushbu test topshirig'i 6-sinf o'quv darsligidagi mavzular asosida tuzilgan bo'lib, murakkab emas, oson. Berilgan yozamiz. M barobar 3 kilogramm. Topishimiz lozim siqib chiqarilgan suvning massasini. Demak, biz buni MC bilan belgilab oldik. Yechilishi. Demak, shartga ko'ra jism suyuqlikda cho'kmaydi. Chizmaga e'tibor beramiz. Ko'rib turganimizdek, M massali jismni suyuqlikka solgandan so'ng, suyuqlik idishidagi ushbu joyidan suyuqlikning ortiqchasi, demak, B idishga to'kiladi va tarozida uning massasi ko'rinib turadi. Demak, jismning og'irlik kuchi Arximed kuchiga teng, ya'ni F Arximed teng bo'ladi M ko'paytirilgan G ga. Biz buni birinchi formula deb belgilab oldik. Arximed qonuniga ko'ra, jismga ta'sir etuvchi Arximed kuchining qiymati siqib chiqarilgan suyuqlikning massasiga teng bo'ladi. Demak, bunda biz Arximed kuchini tenglashtirishimiz mumkin siqib chiqarilgan suvning massasi ko'paytirilgan G ga. Demak, FA teng MS ko'paytirilgan G ga. Bu formulani esa biz ikkinchi formula deb belgilab oldik. Ana endi biz ushbu ikkita formulani tenglashtirib, quyidagi ko'rinishga keltirishimiz mumkin. Bunda G'lar qisqarib ketadi, natijada qoladi MC teng M ga. Ya'ni jismning massasi siqib chiqarilgan suvning massasiga teng bo'lar ekan. Xo'sh, masala shartida jismning massasi necha kilogramm edi? To'g'ri, 3 kilogrammga teng edi. Demak, bunda javob 3 kilogrammga teng bo'lar ekan. Ushbu test topshiriqdagi to'g'ri javob varianti esa C variant, 3 kilogrammga teng. Ikkinchi test topshirig'i. Quyida jism koordinatasining vaqtga bog'lanish grafigi berilgan. Jismning ko'chishini aniqlang. Demak, ushbu test topshirig'imiz 7-sinf o'quv darsligidagi mavzular asosida tuzilgan. Biz bunda grafikdan foydalanamiz. Yechilishi. Demak, ushbu grafikdan ko'rinib turibdiki, jismning boshlang'ich va oxirgi nuqtasi berilgan. Ko'chish bu jism harakati davomida uning boshlang'ich va oxirgi nuqtasini tutashtiruvchi to'g'ri chiziq edi. Ya'ni yo'nalishli to'g'ri chiziq edi. Jismning ko'chishini biz topish uchun uning oxirgi koordinatasidan dastlabki koordinatasini ayirishimiz lozim. Bu yerda jismning dastlabki koordinatasi nechiga teng? Demak, chizmadan ko'rinib turibdiki, jismning dastlabki koordinatasi x0 teng 0 ga. Jismning oxirgi koordinatasi esa 12 ga teng. Demak, x teng 12 metr. Shartga ko'ra jismning ko'chishini topish uchun biz delta x barobar x minus x0 ifodadan foydalanamiz. Bunda biz oxirgi koordinatasidan dastlabki koordinatasini ayiramiz. Demak, ko'chish 12 metrga teng ekan.
Ushbu test topshiriqdagi to'g'ri javob variantimiz 12 metr. Demak, A variantimiz to'g'ri. 3-test topshirig'i. Rasmda ikki jismning tezlik vektorlari ko'rsatilgan. Bu ikki jismning nisbiy tezligini aniqlang. Demak, har bir katakning chiziqli o'lchami modul jihatdan 1 metr taqsim sekundga teng. Biz ushbu chizmadan foydalanib nisbiy tezlikni topishimiz lozim. Ushbu test topshirig'imiz ko'rinib turibdiki, 7-sinf o'quv darsligi mavzularidan tuzilgan bo'lib, 2-qiyinlik darajasidagi test topshirig'i. Demak, bunda biz vektorlar ustida amallar, vektorlarni qo'shish, ayirishga doir ma'lumotlar olganmiz. Yechilishi. Demak, chizmadan ko'rishimiz mumkinki, V1 va V2 vektorlar berilgan. Biz ularning, ya'ni birinchi vektorning boshiga ikkinchi vektorning boshini parallel ko'chish yordamida quyidagi ko'rinishga keltirishimiz mumkin. Bu yerda esa biz nisbiy tezlikni topa olamiz. Qaralayotgan ikki jismning nisbiy tezligi quyidagi formula yordamida aniqlanadi. Demak, bu yerda tezliklarning vektorlari olinadi. V nisbiy teng bo'ladi birinchi va ikkinchi vektorlarning ayirmasiga. Chizmada hamda masala shartida berilgan har bir katagimiz qanchaga teng edi? 1 metr taqsim sekundga teng. Ushbu ma'lumotlardan foydalanib biz bu topshiriqni javobini topishimiz mumkin. Demak, nisbiy tezligimiz nechta katakdan iborat? 3 ta katakdan. Javob 3 metr taqsim sekundga teng bo'ladi. Ushbu test topshiriqdagi to'g'ri javob variantimiz A variant. 3 metr taqsim sekundga teng. 4-test topshirig'i. Tinch turgan 12 kilogramm massali bomba portlashdan so'ng 2 qismga ajraldi. Bunda 8 kilogramm massali birinchi bo'lak 4 metr taqsim sekund tezlik oldi. Ikkinchi bo'lakning kinetik energiyasini hisoblang. Demak, ushbu test topshirig'imizdan ko'rinib turibdiki, gap jism impuls haqida bormoqda. Bu haqda siz 7-sinfda bu mavzularni o'qib o'rgangansiz. Demak, 12 kilogramm massali bomba portlash natijasida 2 bo'lakka bo'lindi. Birinchi bo'lagi 8 kilogramm, ikkinchi bo'lagichi 4 kilogrammga teng. Birinchi bo'lagi 4 metr taqsim sekund tezlik oldi. Ikkinchi bo'lak ham tezlik oladi. Demak, bizdan so'ralyaptiki, ikkinchi bo'lakning kinetik energiyasi qancha? Masalani ishlashdan oldin berilganlarni yozib olamiz. Massa barobar 12 kilogrammga teng. Birinchi bo'lagning massasi M1 barobar 8 kilogrammga teng. Birinchi bo'lagimizning tezligi 4 metr taqsim sekundga teng. Topishimiz lozim ikkinchi bo'lakning kinetik energiyasini. Demak, jism tezlik olgandan so'ng albatta u kinetik energiyaga ega bo'ladi. Yechilishi. Demak, bomba dastlab tinch holatda bo'lgani uchun sistemaning dastlabki impulsi 0 ga teng bo'ladi. Jism impulsining formulasidan foydalanamiz. P barobar m ko'paytirilgan v. Demak, bu albatta vektor kattalik, albatta bu dastlabki holatida tinch turganligi uchun p ni 0 ga teng deb olamiz. Ana endi har bir bo'lak uchun jism impulsining formulasini yozib olamiz. P1 barobar M1 ko'paytirilgan V1. Ikkinchi jism bo'lagi uchun P2 barobar M2 ko'paytirilgan V2 deb yozib olamiz. Demak, jism impulsining oldingi holati va keyingi holatlarini tenglashtirib olsak, jism oldin tinch turgan edi. Demak, u 0 ga teng bo'ladi ikkita bo'lakning impulslarining yig'indisiga. Bu yerda ham bular vektor kattalik. Ana endi biz ularning skalar ko'rinishini yozib olamiz. Ya'ni bu yerda P2 teng bo'ladi minus P1 ga. Ular miqdor jihatdan teng, ammo yo'nalishi qarama-qarshi. Biz shulardan foydalanib kinetik energiyaning formulasini yozishimiz mumkin. Kinetik energiyaning formulasi jismning massasi ko'paytirilgan uning tezligining kvadratining yarmiga teng edi. Demak, ushbu formuladan biz kinetik energiyani topishimiz mumkin. Bu yerda P2 ning kvadrati bo'luv 2 ko'paytirilgan M2. Ya'ni birinchi jism uchun P2 M2 deb yozamiz, ikkinchi jism uchun P1 M1 deb yozamiz.
Biz bu yerdan shartga ko'ra P2 teng minus P1 ligini bilamiz. Va shu yerda P2 minus P1 ga teng bo'lganligi uchun P2 ning kvadratiga biz M1 ko'paytirilgan V1 formulani almashtirib qo'yamiz va natijada quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Demak, bu yerda jismning kinetik energiyasi ushbu formula yordamida hisoblanadi va biz bunga masala shartidagi berilganlarning son qiymatlarini qo'yib hisoblasak, quyidagi natijaga ega bo'ladi. Demak, kinetik energiyasi 128 joulga teng ekan. Ushbu test topshiriqdagi to'g'ri javob varianti B variant, 128 joulga teng. 5-test topshirig'i. 2 kilogramm massali jismga gorizontal yo'nalishda 5,2 newton tashqi kuch qo'yildi. Agar jism va sirt orasidagi ishqalanish koeffitsiyenti mu 0,4 ga teng bo'lsa, jismning ishqalanishi qancha bo'ladi? Ya'ni jismning ishqalanishini topishimiz lozim. Bunda G ni 10 metr taqsim sekund kvadratga teng deb olinsin. Ushbu topshiriqdan ko'rishimiz mumkinki, bu test topshirig'i 7-sinf o'quv darsligi asosida tuzilgan bo'lib, 2-qiyinlik darajasidagi test topshirig'i. Demak, bunda ishqalanish kuchi hamda jismga ta'sir etadigan kuchlar, Nyutonning qonunlarini biz yaxshi bilishimiz lozim. Berilgan M barobar 2 kilogramm. F 5,2 newtonga teng. Mu bu ishqalanish koeffitsiyenti 0,4 ga teng. G 10 metr taqsim sekund kvadratga teng. Topishimiz lozim. A ni, ya'ni tezlanishni topishimiz lozim. Yechilishi, demak, chizmaga e'tibor bersak, jismga ikkita kuch ta'sir qilmoqda, ya'ni ishqalanish kuchi hamda tortish kuchi, F kuch. Yechilishi. Biz Nyutonning qonunlaridan foydalanib, jismga ta'sir etgan kuchlarning yig'indisini tenglashtiramiz jismning massasi va ko'paytirilgan jismning olgan tezlanishiga. Albatta, bu yerda kuchlarimiz vektor kattalik. Biz buning skalar qiymatini olsak, kuchlar qarama-qarshi yo'nalishga ega bo'lganligi uchun F minus F ishqalanish teng M ko'paytirilgan A ga teng bo'ladi. Albatta, bu yerdan biz A ni topishimiz mumkin. A barobar F minus F ishqalanish bo'luv M. Demak, jism oladigan tezlanish jismga ta'sir etadigan kuchlar hamda uning massasiga bog'liq ekan. Kuchga to'g'ri proporsional, massasiga esa teskari proporsional. Bu yerdan ishqalanish kuchi nimaga teng? To'g'ri, ishqalanish kuchi bu mu ko'paytirilgan M ko'paytirilgan G ga teng. Ushbu formulaga biz ishqalanish kuchining formulasini olib borib qo'ysak, formulamiz umumiy ko'rinishga keladi. Bu yerdan biz masala shartidagi berilganlarning son qiymatlarini qo'yib hisoblashimiz mumkin. Demak, jismning oladigan tezlanishi 2,2 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'lar ekan. Ushbu test topshirig'imizdagi to'g'ri javob varianti A variant, 2,2 metr taqsim sekund kvadratga teng. Oltinchi test topshirig'i. Q nuqtaviy zaryaddan birinchi nuqta R, ikkinchi nuqta 2R masofada joylashgan. Bu ikki nuqtadagi elektr maydon kuchlanganliklari nisbatini aniqlang. Demak, ushbu test topshirig'i 8-sinf o'quv darsligidagi mavzular asosida tuzilgan bo'lib, unda zaryadlarning o'zaro ta'siri, kuchlanganlik haqida ma'lumotga egasiz. Ushbu chizmaga e'tibor beramiz. Demak, Q zaryad undan R va 2R masofada joylashgan maydon kuchlanganligining nisbatini topishimiz lozim. Buning uchun biz maydon kuchlanganligini formulasini yozamiz. Demak, elektr maydon kuchlanganlik formulasi quyidagi ko'rinishga ega. Bu yerda K ko'paytirilgan Q bo'luv R kvadrat. Ya'ni elektr maydon kuchlanganligi nuqtaviy zaryadning miqdori hamda ular orasidagi masofaning kvadratiga bog'liq. Birinchi nuqtadagi maydon kuchlanganligini ushbu formula yordamida yozib olamiz. Demak, E1 barobar KQ bo'luv R1 kvadrat.
Ya'ni bu yerda biz R1 ni R ga teng deb oldik, shuning uchun R kvadratga teng bo'ldi. Ana endi ikkinchi nuqtaviy maydon uchun kuchlanganligini yozamiz. Demak, bunda E2 barobar KQ bo'luv R2 kvadrat bo'ladi. Ya'ni bizda masala shartida berilganlarga e'tibor bersak, R2 miz 2R ga teng. Ya'ni formulaga qo'yamiz, KQ bo'luv 4R kvadratga teng. Chunki R ning kvadratiga bog'liq. Ushbu formulalarni biz nisbatini olamiz. Demak, E1 nisbati E2 ga bu yerda formulalarni nisbatini olsak, kattaliklarimiz bir xillari qisqarib ketadi va natijada qoladi 4. Demak, E1 ning E2 ga nisbati 4 ga teng ekan. Javob 4 ga teng. Demak, ushbu test topshiriqdagi to'g'ri javob varianti A 4. Hurmatli abituriyentlar, ko'rinib turibdiki, test topshiriqlarimiz murakkab emas, oson. Mazkur test topshiriqlari namunaviy hisoblanib, oliy ta'lim muassasalariga qabul test sinovlarida shunga o'xshash test topshiriqlari tushishi mumkin. Sizlarga omad va muvaffaqiyatlar tilab, bugungi mashg'ulotimizni yakunlaymiz. Keyingi mashg'ulotlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.